Agar действительно prezidentga haqiqatan yetib borsa, to'sqinlik qilmasa, shu loyihani qo'llab quvvatlaydigan bo'lsa, O'zbekistonda kambag'al qolmaydi deb 100% garantiya beryapsiz hozir. To'g'rimi? Tushunishimga qaraganda, hozir necha milliard haqida gapiryapsizki, bu loyihangizni Amerika sotib olmoqchi, Qozog'iston sotib olmoqchi, to'g'rimi? Lekin bu inson fidoyilik qilib, O'zbekistonni kelajagi uchun mana shu loyihani o'zimizga bermoqchi bo'lyaptilar. Angliyada, Germaniyada yoki bo'lmasam Yaponiyada stol emas, hech nima yo'q. Odamlar, ishchilar shunda kiradi, o'tiradi, bo'lib chiqib ketadi. Eng zo'ri, kommunal to'lovlar tekin, suv, свет tekin xalq uchun. Xalq uchun. Studentlar uchun yo'llar tekin. Bu dunyoga tanilar ekan O'zbekiston. Endi qarang, ana shunga 100% ishonchman, chunki axborotlarni men simsiz olyapman. Yoshlarimizga bu eng kerakku suv bilan havoday. Больница larga bor, kasalxonalarga borib ishlamaydi. Shuni tushunyapman, to'g'rimi? Borib o'tirmaydi. Avtomatik, lekin oylik oladi. Ha, uyda o'tirib olaveradi. Olaveradi. Ha. Dunyoda yarataman deb harakat qilib yurgan olimlarni akamiz yaratib qo'ygan. Xullas, hurmatli Haqiqat ovozi kanalini kuzatuvchilari, bu joyda sizlardan nihoyatda qattiq поддержка kerak bo'ladi. Ya'ni kim layk bosib, fikrlaringni ijobiy qilib turib, keng tarqalishiga, qolaversa boshqa bloger, jurnalistlar ham bu agar suhbat haqiqatdan manfaatli bo'lsa O'zbekiston kelajagiga, sizlar bu videoni tarqatinglarki, prezidentga yetib borsin. Bu.